o'zbek adabiyoti taraqqiyotiga katta hissa qo'shgan Abdulla Qahhor 1909-yili Qo'qon shahrida temirchi oilasida dunyoga keldi. O'rta ma'lumotni Qo'qonda olib, o'zining yuqori salohiyati bilan 1925-yilda Toshkentga kelib, Qizil O'zbekiston gazetasida ishlaydi. U 1930-yilda avvalgi O'rta Osiyo davlat universitetida tahsil oladi. Bu orada uning hikoya, felyeton xabarlari matbuotda chop etilib turdi. So'nggi birinchi hikoyalar to'plami Olam yasharadi nomi bilan nashrdan chiqdi. 1935-yilda Sarob romanini yozdi. Abdulla Qahhor yashagan davr insonning erkin yashashi, erkin so'zlashi qiyin bo'lgan, atrofda hadik, qo'rquv, tahlikali bir sharoitga to'g'ri keldi. Shunday bo'lsa-da, adib haqgo'y, kurashuvchan shaxs bo'lib, mardona yashadi. Rus adibi Konstantin Simomov Abdulla Qahhor asarlarini rus tiliga tarjima qilar ekan, uning shaxsiga ham to'xtalib shunday degan edi. Abdulla Qahhor yovuzlik, jaholat, razillik yonidan o'tib ketaveradigan odam emasdi. Aftidan bu hol uni qayg'uga solardi. Xuddi mana shu qayg'u uning aqlli ko'zlarida sezilib turardi. Bundan o'zgacha munosabatda bo'lish uning qo'lidan kelmasdi. Darhaqiqat, ulkan adibimiz o'zi yashagan davr va asl haqiqatlarni asarlarga joylab borishdan cho'chimaydi. Vijdoni bilan yashadi, vijdoni bilan yozdi. Abdulla Qahhor hayotda ham, badiiy ijodda ham o'z haqiqatlarini topgan inson edi. Vatandosh bo'lmasa ham vatan bo'lmaydi degandi faylasuflardan biri. Demak, har qanday kuchli inson umr quvonchini totishi uchun ham yo'ldosh kerak. Adib bu borada ham munosib hamrohini topgandi. U Kibriyo Qahhorova edi. Kibriyo Qahhorova 1914-yili Samarqandda tavallud topgan. Otasi Lutfullo Mahsum Fayzulloyev o'z davrining ma'rifatli kishilaridan edi. Kibriyo opa dunyoga kelganda otasi 56 yoshda bo'lgan. Shuning uchun bo'lsa kerak, ota qiziga alohida mehr bilan qaraydi. Bolaligidan boshlab o'qish, yozish va tarbiyasi bilan ham jiddiy shug'ullanadi. Kibriyo opa bolalik yillarini shunday eslaydi. 10 yoshga kirganimda Hofiz Shiroziy, Mirzo Bedil, Shayx Sa'diy, Abdurahmon Jomiy asarlarini o'qir edim. Erkatoy ko'zlarining oq-u qorasi bo'lganim uchun qizim uyda yolg'izlikda zerikib, biror kasallikka chalinmasin deb yoz fasli boqa ko'chgan mahallamizdagi maktabga, kuzda shaharga ko'chib kelsa, guzardagi oltin oyidan saboq olishga yuborar edilar. Ustoz Ayniyning kotibasi Kibriyo opa 16 yoshida guzardagi savodini oshirish kursiga qatnay boshlaydi. Birinchi kundanoq o'qituvchi uning savodini ko'rib, darsdan so'ng hududdagi 9-maktabga boshlab boradi. Maktab direktori adabiyot va matematika muallimlari bo'lajak